kimyoviy muvozanat 46 oltinchi test 10 litrli reaktorda evi maylyar nisbatda olingan x 2 va Y2 gazlari reaksiyaga kirishdi x plyus iri ikki hosil bo'ladi 2 x ygik reaksiya tenglamasi berilgan muvozanat holatdagi sistemada 0.2 mol XY bo'lsa dastlab reaktorda necha mol moddalar bo'lgan muvozanat konstantasi to'rtga teng demak shunaqa shart berilgan bizga reaksiya tenglamasi demak x 2 gaz moddasi y2 gaz moddasi bilan reaksiyaga kirishadi va bora, 2 x y gazi hosil bo'ladi ikki mol bu xuddi mana bu reaksiyaga o'xshaydi vodorod xlor 2 molekula ash xlor ho'p muvozanat holatda sistemada gazlar evimayar degani evialar nisbatda olingan degani bir xil mol nisbatda olingan dastlabki konsentratsiyalari bir biriga teng bo'lgan degan n a d m yozamiz bir bir ikki ya'ni nazariy koeffitsientlar tenglamadagi moddalar yonidagi koeffitsientlar bir mol x modda bir mol y modda va ikki mol ikki k igrik modda x y modda, a, x, y modda. endi dastlabki konsentratsiya noma'lum x moddani konsentratsiyasi Y moddani konsentratsiyasi hop endi bu yerda konsentratsiya va mol ishlatishni farqi yo'q bu tenglama uchun qaysi tenglamalarda farqi bo'lmaydi qaysiki tenglamada reaksiyaga kirishayotgan moddalarni koeffitsiyentlari yig'indisi reaksiya natijasidagi hosil bo'lgan moddalarni koeffitsientlari yig'indisiga teng bo'lsa bu tenglama xuddi shunaqa tenglama ya'ni x moddani yonida bir bor y moddani yonida bir bor ikkalasini qo'shsam ikki hosil bo'lgan moddani yonida koeffitsient ikki koeffitsiyentlar ikki tomondagi koeffitsientlar yig'indisi bir biriga teng bo'lgan holatda kmni xohlasangiz mol bilan toping xohlasangiz konsentratsiya bilan bir xil chiqadi demak bu masalada bizga berilgan muvozanat holatdi nol ikki mol x yr modda bor bu yerda molda berilgan o'sha uchun molni qo'yaman dastlab x ir moddadan bo'lmagan bundan nol ikki mol hosil bo'lgan demak bu yerda proporsiya qiladigan bo'lsak nol bir chiqadi x birdan ik ikkidan ham nol bir chiqadi iygri ikkidan ham nol bir chiqadi bu nol bir amaliy ya'ni nol bir mol reaksiyaga kirishgan degan x modada nol bir reaksiyaga kirishgan y modada nol bir reaksiyaga kirishgan ik yigrk moddada nol ikki hosil bo'lgan endi dastlab konsentratsiyalar x edi ikkalasiniki ham muvozanatda 0,1 bir minus ik qoldi ik minus 0,1 qoldi dastlabkidan reaksiyaga kirishganni ayiramiz x minus nol bir minus nol endi km ushbu tenglama uchun muvozanat konstantasi reaksiya natijasida hosil bo'lgan k yrk moddani kvadratini chunki k yigrik moddani yonida 2 bor koeffitsiyenti darajaga yoziladi buni konsentratsiyasini kvadratini x moddani konsentratsiyasiga va y moddani konsentratsiyalari ko'paytmasiga ge bo'lish kerak kmni topish uchun ushbu tenglamada demak nol ikkini nol ikkini kvadrati bo'lingan nol bir ik minus nol birni kvadrati ik minus nol kvadrati barobar to'rtga teng ekan km berilgan bizga to'rtga teng deb endi de bu tenglamani soddaroq ko'rinishg keltirish uchun tenglamani ikki tomonini ildiziga olamiz demak demak ildizga oladigan bo'lsam kvadratlar qisqarib ketadi bu yerda to'rtni ildizidan esa ikki chiqadi ikki barobar nol ikki bo'lingan k minus nol bir endi bu tenglamani ishlaydigan bo'lsak 2x 0.2 2x 0.2 k minus nol baro ikki barobar nol ikkiga ikki ks barobar nol to'rtga ikki k barobar nol to'rtga x barobar nol baro ikkiga bar demak x teng nol chiqdi bizga x ni topib oldik 0.2 ekan dastlabki mollar bular chiqdi 0.2 0.2 0.2 demak bizga nima so'rayapti X, Y, uh, X2 va Y2 gazlari um, reaksiyaga kirishdi muvozanat holatdagi sistemada nol ikki mol bo'lsa dastlab reaktorda necha mol moddalar bo'lgan dastlab reaktorda 0.2 mol x 2 bo'lgan va 0.2 mol Y2 modda e bo'lgan ikkalasini qo'shadigan bo'lsam 0.4 mol modda bo'lgan dastlab reaktorda C variant